uchta qislatdan voz kechib yangi O'zbekistonni qurish kerak. Xo'p, birinchisi kuching yetadigan ishni qil. Ko'rpangga qarab oyoq uzat degan maqolni buzish kerak. Vashim men shunga qarshiman. Nimaga? Alloh har bitta insonga imkoniyat bergan ekanda, bir xil imkoniyat bergan. Kimdir u imkoniyatdan ko'proq foydalanadi, kimdir ozroq foydalanar ekan. Demak, birinchi illat ko'rpangga qarab oyoq uzat, kuching yetgan ishni qil, kuching yetgan insga topshir degan illatdan voz kechish kerak. Men ham shunga qodirman deganga almashtirish kerak. Menda ham imkoniyat bor. Kontraktingiz kim to'layapti? O'g'lingiz. O, mana shunda xato ketdi. Mana ikkinchisi, kontraktni o'zingiz to'lang. Uydagilarga osinmang. Bo'ldi, uydagilar sizni o'qishga kirgizib berdi, hisob shu yerda to'xtash kerak. Ular investorlar. Ha? Ular investorlar. Yo'q. Qachonki sizda qobiliyat yo'q bo'lsagina investor qidiring. Sizda qobiliyat bor, IELTS nechchi? 6.5. Nega dars bera olmaysizmi? Toshkentga endi keldim. Bu endi kelgan bo'lsangiz, endi birinchi kursingizni to'lab berishdi, ikkinchi kursda o'zingiz pulini toping. Albatta. Yoki ota-onadan pul olyapsizmi? Shartli ravishda oling. Menga shuncha pul beringlar, men sizlarga 6 oydan keyin qaytaraman. Qaytarish sharti bilan olingda pulni va tezlik bilan uchim sentrlar izlab, topib, ishga kirib, pul ishlashni boshlang. O'zingizga men doim intervyuda bitta savol beramanda. How much is your expected salary? Sizda expected salary qancha? Oylik qancha topmoqchisiz? Bir xil aytadim, qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. 3 million yaxshimi desam, bo'ladi. Unaqa bo'lmang. Expected salary bo'lish kerak. Yana bitta insight yozib olamizmi? Vaqtingizda pulga chaqinglar. Bir soatingizga necha pul to'lamoqchisiz o'zingizga? Bir soatim necha pul turadi deb yozinglar. Men ertaga ishga kiradigan bo'lsam, bir soatim necha pul turadi? Pulga chaqinglar. Kimdir eshitsa kulgulidir, lekin pulga chaqinglar. Anunda siz o'sha vaqtingizni qadrlashni boshlaysiz. Ishga kiryapsizmi? Bir soatingiz necha pul baholadingiz? Bir soat dars bersangiz necha pul olishingiz kerak? Kara-kara qilib pulni chiqaring. Har o'zingizni levelingiz ko'tarilgan sari boyagi summa ham ko'tarilib borish kerak buni. Demak, ikkinchi illat shaxsiy mustaqillik. Qachon bizni yoshlarimiz uju fikrlay boshlaydi, men shaxsiy mustaqil bo'laman. O'zimni o'zim eplashim shart degan qoidaga o'tadi. Anonda yangi O'zbekiston qurilishni boshlaydi. Nimaga masalan jahon tillariga kirishadi? Yoki grantni umid qilib kirishadi, kontraktga arzon deb kirishadi, ingliz tilini o'qisam shunga kira olish oson deb kirishadi. Ko'ryapsizmi? Mana shu illatdan voz kechsak, men xohlayman jahon tillari 5000 ta student qabul qilamiz deb yozsin-da, hech kim ariza topshirmasin. Hech kim topshirmasin. O'tirsin, o'ylasin. Nimaga hech kim topshirmayapti? Tasavvur qilyapsizlar, hech kim topshirmasin. Milliy universitetga hech kim topshirmasin. Nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Keyin haligi prezidentni chaqiratdi, ta'lim vazirini, jahon tillari rektorini, milliy direktorini chaqiratdi. Nima bo'lyapti? Hech kim topshirmadi. Ustingda ishla. Ishla, ustingda ishla dedi. Nimaga topshirmadi? Nima yangilik qilding dedi. Shunaqa qilganmiz, dastur bo'yicha qabul soni kvota bir narsa qarsillatib soladi. Ustingda ishla dedi. Hozir mana Narxozga yangi rektor kelib, nima bo'lib ketyapti? Narxoz universitetida o'qiydiganlar bormi? Narxozda hozir Uralsk universitet bor ichida. Narxoz qanaqa rivojlanyapti? U qarab o'tirmayapti o'zimizdan unaqalar deb. Raz bolalarni olyapti-da, o'sha chet el qanaqa universitetlari bilan hamkorlikda fakultetlar ochyapti. Jahon tillarichi? Bitta Websterni o'ylagani, Websterdan qochib chiqib ketdi. Alohida bo'lib ketdi. Xullas, mana shu narsa bo'lsin. Ya'ni biz voz kechishimiz kerak bo'lgan narsa oldimizda zo'r universitet Webster, Singapur, Westminster turganda jahon tillaridan voz kechaylik. Mana ikkinchi anaqamiz. Uchinchisiga endi yo'q, uchinchisi shu edi. Birinchisi shaxsiy birinchisi fikrlashni to'g'rilash, meni ham qo'limdan keladi deyish. Ikkinchisi shaxsiy mustaqillik, o'zingizni o'zingiz eplashingiz, o'zingiz pul topishingiz. Uchinchisi oldingizda turgan chet el imkoniyatidan to'g'ri foydalanish. Mahalliydan voz kechish kerak, chet eldan foydalanish kerak. Bizda
Ana bu oldingi davrda bunaqa gapirish iloji yo'q edi. Biz nima qilishimiz kerak? Jahon tillari zo'r, jahon tillariga kirishimiz kerak, yaxshi institut deyishimiz kerak edi. Lekin menga afsuski, hozir siyosat boshqa. Hozir siyosat zo'rini ko'taryapti. Singapurski zo'rmi? Singapurda gapiramiz. Webster zo'rmi? Webster gapiramiz. Jahon tillari chirib ketganmi? Bo'ldi, chirib ketgan deymiz. Nima deymiz boshqa? Haqiqatni gapirish kerak edi. Yoqdimi savolga javob?